Hamsoya! To'xtang. Ha? Nega urasan, Mirza Terak? O'tir, o'tir Ismat. Ona bilan ham o'tirib gaplashamiz ha Ismat. Kim bu? Mana qarang, bu hamsayamiz ana shu yomon tepadi mani. O'zi gaplashing. Ismat? Hamsayangni men ham ursam maylimi? Ibi mo'ylovingga u bitishgur nega tepasan biron bolasi? Tug'ish qo'yuvmidi? Man tanimadingizmi? Bacha paytim siznikidan sut olib ketaydim. Sanga sut bergan sigirimda yelini chirasan. Nega urasan bolani? Ayt, ayt Ismatjon, ayt, ayt. Beqiliq o'ynaydi, diskotekalarda. Shunga. Bitta ko'rsat o'zing. Ko'rsat. Ana, ana. Ana, ko'ryapsizmi uni? Ko'ryapsizmi? Ana shunday o'ynaydi-da. Nimasi yomon? Nimasi yomon Ismat? Zo'r o'ynaydi. Yaxshi-ku. Yaxshi-ku. O'zing qanday o'ynagansan? O'zing qanday o'ynagansan? Sanga shunday o'ynash yoqyaptimi? Ha, o'zim yo'q. O'yna bolam. O'ynayveraymi? O'yna. Sani nima o'tiribsan? Tur o'yna.